Assalomu alaykum rahmatulloh. Mana lavlagilarda bir qarichdan ham olaman. Juda ham bir qalin, bitta joyi o'zida hozir nechta ko'chat bor mana. Juda ham bir qalin bo'lib ketgan. Mana shu holatda agar yagana qolsangiz, bu o'sha urug'i bir 30-25% yerda qolgan holat. Qolganini hammasini olib tashalgan. Mana lavlagilarni oladigan bo'lsam, bir qarichmasi har holda 4 yillikdan 8 yillik keyinlikda bo'lar ekanda bu lavlag. Hurmatli hoji akalar, jigarlar, mana xudo xolasa Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Dehqonchiliklarimizni ham yerdan chiqarib oldik. 24-yil 28-oktyabrda hali lavlagini tugata olmadik. Allohning inoyati bilan hosildorchiligimiz yaxshi bo'lgan. Xudo xolasa hasharda biza 2 kunda xudo xolasa chiroyli qilib yakunlab olamiz.